Assalomu alaykum hurmatli Zinat uy-joy savdosining aziz kuzatuvchilari. Bugun men sizlarga Farg'ona shahri Teksir hududidan to'satga yangi noldan qurilgan ixcham ajoyib bir fayzli xonadonni ko'rsataman. Azizlar, ushbu xonadonimiz juda ham fayzli, juda chiroyli. Noldan qilingan, qarang, ish yo'q. Kelasiz, chang-pangini artib turib shunday yashayverasiz. Demak, kirish qismi qaranglar. Kirganlaringda ikkita mashina bemalol sig'ishi mumkin. Kirganlaringda chap tarafda birinchi chiroyli bir bugungi kunda namozxona o'zlari uchun qilgan, qarang, ajoyib bir kitoblaringizni o'qib, zikrlaringizni qilib, chiroyli bir holatda mana yerda ibodatingizni qilishingiz mumkin. Qarang, ajoyib, fayzli. Imенно fikringizni chalg'itmaydi. Demak, bu yerdan kirganimizdan keyin chap tarafda bu yerda ikkita oila bemalol yashashi mumkin. Alohida, ya'ni bir tomonga o'g'lingizni uylab qo'ysangiz, bu tomonda oilangiz bilan, ahlingiz bilan yashashingiz mumkin. Demak, mana bu bitta, demak, konditsionerlari ham bor, hammasi bor, chiroyli holatda ko'rib turibsizlar. Ikkinchi xonasi bu yotoqxona. Demak, yotoqxonani ham ko'ryapsizlar, juda ham uy toza. Ichkarida o'zini sanuzeligi ega. Demak, ko'rib turganlaringiz sanuzel ham ichida bor. Ushbu uyimizni ko'rganlaringizda juda ham bir fayzli, chiroyli bir xonadon. Bundan keyin mana bu joyga kirganimizda bitta ikkinchi bir oila yashashimga kirish qismi, radiatorlarimiz bor. Ko'rib turgan kirishimizga o'ng tomonda kuxnyasi, demak, kuxnya ham natijli patologlar qilib zamonaviy holatda qilingan. Demak, oshxona radiatorlar bor, kuxnya hamma yo'q. Nima qolishini qo'shimcha kelganlaringizni aytadilar. Ichkarida yana mana bu joyda mana isitish tizimlari, duh kontrollar qo'ygan, hammomlar hamma yo'q qilingan azizlar. Demak, bu yoqdan chiqqanimizdan keyin MDF eshiklar qo'yganligini ko'rib turibsizlar. Kirganimizdan keyin ichkarida mana bu joyda yana alohida o'tirib, ya'ni televizor ko'radigan mana bunaqangi zona. Tepalar natijli patolog. Uyimiz juda ham bir fayzli, yangi qilingan. Ichkarida alohida, qarang, bitta spalni. Konditsionerlar bor. Aynalar akfa qilingan. Mana bu joyimizda yana shu garderobnilar bor. Mana bu yerda yana bitta o'zini sanuzeliga ega ichkari vzro'z, qarang. Ajoyib. Yana ichkarida alohida sanuzeli ham bor, ko'rib turganlaringizdek. Demak, mana bu joyda bitta bolalaringiz uchun alohida yotoqxona. Demak, azizlar, qarang, farzandlaringiz uchun bemalol tepalarida natijli patolog, chiroyli radiatorlar bor, hamma yo'q, mujassam. Demak, bundan tashqari, demak, azizlar, ko'rlaringiz xonalarda ham adashib ketdi, nechta xona bo'lganligini. Chiqqanimizdan keyin keyingi oxirgi xonamiz esa mana bu joyda chiqqanimizdan keyin oxirgi xonamiz mana bu joyda alohida ya'ni yer to'la deymizmi, kladovka xonamiz bor alohida va mana bu joyda alohida yana mehmonxonamiz bor. Mehmonxonamizni ko'rib turganlaringdek keng, shinam, juda ham bir fayzli. Ana. Demak, ko'rib turganingizdek mehmonxona juda ham bir fayzli, keng, juda ham bir chiroyli natijli patologlar qilingan, konditsionerlar ham mavjud bu yerda. Demak, ushbu xonadonimizni ko'rib turganlaringizda juda ham bir chiroyli bir holatda. Bu yerda oxirgi joyimiz chekka joyda yozga, ya'ni oshxona qilingan, o'chan, qozon tovoqlarga chiroyli yetkazib qo'yasizlar bu joylarni. Uy juda ham bir chiroyli holatda qilingan. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, batafsil yana ma'lumot beramiz. Ushbu uyimiz Teksirda joylashgan.